Men ro'za tutgan oshqozonman. Xudoga shukr, bu yeb to'ymas odamni og'zi tindi, men ham sal dam oladigan bo'ldim. Ro'za payti meni bir oy tinch qo'ysang, bir yil tinch ishlayman. Shiliq qavatim tiklanadi. Atyo'k, gaz kamroq bo'ladi. Men ro'zador jigarman. Yog'larim parchalanyapti, toksinlarim chiqib ketyapti, mazza qilyapman, e. Ro'zani qoldirmay tut, jigar. Men ro'za tutgan yurakman. Menda xolesterin kamayyapti, qon bosim me'yorlashyapti. Ro'za men uchun tabiiy terapiya bo'lyapti. Men ro'zador hujayraman. Ko'zlarimga ishonmayman. Men yosharyapman. Eski kasal hujayralar chiqib ketyapti. Men sening ruhingman. Ro'zada men butunlay poklanyapman. Tana dam olganiga men ham tinchlanyapman. Ro'zani qoldirma. Ramazon ro'zasini qoldirmasdan tutib, nafsingni tiy va to'g'ri ovqatlan. Diyetolog Asliddinovnaga obuna bo'lishni unutma.